salom do'stlar bizning kanalimizga xush kelibsiz bugun men sizlarga sizlar tomonidan berilayotgan savollaringizga javob berib o'taman xabaringiz bor mening kanalimda shaytanat qissasining 5 kitobida yozilgan voqealar asosida video roliklar chiqariladi shu videolar yuzasidan berilayotgan eng ko'p savollardan biri shaytanat serialining 21 qismi qachon chiqadi shaytanat serialining davomi suratga olib bo'lingan ya'ni 4 seriya yigirma birdan yigirma to'rtinchi seriyagacha olib montaj ishlari ham tugatilgan lekin ba'zi bir shaytanat serialiga aloqasi bor insonlar montaj ishlari tugaganicha yo'q shu sababdan yangi qismlar chiqmayapti deb ta'kidlab aytib o'tishdi lekin aslida bunday emas shaytanat serialining davomi uch yil oldin o'zbekiston telekanali orqali reklama qilingan edi tez kunlarda katta ekranlarda namoyish qilamiz deb lekin kutilmaganda serialni tomoshabinlarga ko'rsatish taqiqlandi hozir men sizlarga nega bunday qilinganligini aytib beraman albatta bu mening shaxsiy fikrim siz mening fikrimga qo'shilmaslikka mutlaqo haqlisiz agar oralaringizda shaytanat asarining beshinchi kitobini o'qigan inson bo'lsa meni yaxshi tushunadi men beshinchi kitobni o'qib chiqdim beshinchi kitobda juda ham ko'plab davlat sirlari va yashirin tashkilotlarga aloqador narsalar ko'p yozilgan ayniqsa bu kitobda davlatni davlat rahbarlari emas mafiyalar ya'ni asadbek va hangreyga o'xshagan yashirin tashkilotlar boshqarilishi aniq va ravon ko'rsatilgan bunday narsalarni esa televideniyaga chiqarishmaydi men sizlarga aniq aytishim mumkin bu serialning davomi hali veri chiqarilmaydi sababini esa hozirgina aytib o'tdim agar esingizda bo'lsa bir paytlar qashqirlar makoni seriali ham o'zbekistonda taqiqlab qo'yilgan edi va hozir ham taqiqlangan qashqirlar makoni serialining taqiqlab qo'yilishiga asosiy sabablardan biri bora bora bu serial o'zbekistonda ham olina boshladi va o'zbekistondagi davlat sirlarini ham ma'lum miqdorda omma e'tiboriga ko'rsata boshladi qolaversa bunday seriallar yoshlarning ongiga ham yomon ta'sir qiladi agar shaytanat seriali ham kitobda qanday yozilgan bo'lsa shunday olingan bo'lganida edi dunyodagi eng zo'r kriminal serial bo'lar edi afsuski kitobdagi juda ham ko'p narsalar qirqib tashlangan kommentariyalarda kitobni o'qimay turib tortishadiganlar ham juda ham ko'p bir odam asadbekning o'g'li o'ladi uning boshqa o'g'li yo'q deb men bilan tortishyapti u bilmaydiki aslida kitobda yozilishi bo'yicha asadbekning egizak o'g'illari bo'ladi ulardan birini xangri zaharlab o'ldiradi ikkinchisi esa o'zbekistonda biroz muddat yashagach germaniyaga qaytib ketadi bu narsalar filmda ko'rsatilmagan ayniqsa zaynabning sharmanda bo'lishi zaynab o'zini o'ldirmoqchi bo'lganda uni qora xotin ya'ni arvoq qutqarib qolishlari ham filmda ko'rsatilmagan bilishim bo'yicha beshinchi kitob bo'yicha olingan serialning davomida ham ko'p narsalar yoritilmagan masalan tarzand va axtamning ikki insonning ro'lini bir aktyor ya'ni ulug'bek qodirov bir o'zi o'ynagan kitobda yozilishicha tarzand va axtam o'gay aka uka bo'ladilar bu haqda tarzand bilmaydi lekin axtam ya'ni surbet bu haqda juda ham yaxshi biladi bir paytlar tarzandning dadasi axtamning onasini o'ziga o'ynash qilib oladi va ayol homilador bo'ladi ular davlatning katta pulini o'g'irlashadi shundan so'ng tarzanning dadasi axtamning onasiga aybni bo'yningga olaver men seni chiqarib olaman deydi va aybni tan olishga ko'ndiradi ayol qornidagi bolasi bilan qamalib ketadi qornidagi bola esa qamoqxonada tug'iladi o'sha bola axtam ya'ni surbet bo'ladi Tarzanning dadasi ayolga yordam bermaydi ayol qamoqxonada vafot etadi Tarzanning dadasi esa pullarni va oilasini olib o'zbekistonga ko'chib ketadi axtam qamoqxonadagi yetimxonada katta bo'ladi katta bo'lgach onasi yozib qoldirgan xatni o'qiydi va onasini bu ahvolga tushishiga sababchi bo'lgan dadasidan o'ch olishga qasam ichadi axtam ularni izlab o'zbekistondan topadi ular aslida tatar millatiga mansub bo'lishadi o'zbek emas shu tariqa axtam o'gay akasi tarzand bilan tanishadi axtam uni jinoyat yo'liga boshlaydi jinoyat yo'liga boshlasaham o'zi aslida ishni boshida axtam tursa ham lekin kattalik lavozimini u tarzanga beradi farzandni boshida ko'tarib yuradi uni xuddi shunday qilib ko'rsatadi hammaga mana farzand meni boshlig'im men uni o'ng qo'liman deb o'zi aslida hamma ishni axtam ya'ni surbet qiladi shunaqa noqonuniy ishlarni qilib kichkina mafiya to'dasiga aylangan paytida asadbek asadbekni nazariga bular tushib qoladi asadbek keyin bularni ishga oladi o'lib ketgan kesak polvon bilan mahmudni o'rniga xullas oradan vaqtlar o'tadi asadbekni bitta topshirgan topshirig'ini qilish vaqtida ahtam farzandni rossiyaga tashlab meni ishim bor uch kunda kelaman deb ketadida ya'ni o'zini dadasini o'shanda o'ldiradi shunaqa qilib onasini qasosini oladi onasini qasosini olganda ham oddiy o'ldirmaydi xullas o'sha erkaklarni jinsiy a'zosini endi ochiq aytmayman jinsiy a'zosini kesib kalamushlarga yedirib xullas shunaqa qilib xo'rlab o'ldiradi o'zini otasini shunaqa qilib onasini qasosini oladi bilishim bo'yicha shu beshinchi kitobda yozilgan b olingan serialni davomida shu narsa yoritilmagan chunki axtam bilan tarzandni ikkalasini rolini ulug'bek qodirovni o'zi o'ynayapti bu degani bu serialda axtam bilan farzandni hayoti yoritilmagan faqat asad asadbekni hayoti yoritilgan asadbekni hayotidan boshqa narsa yoritilmagan e, serialni davomida mayli nima ham derdik endi bu narsalarni serialni davomi chiqqanda ko'ramiz menimcha serialning davomi hali haliveri chiqmaydi shuning uchun e, shaytanat qissasining beshinchi kitobini o'zingiz o'qib qo'yganingiz yen, ma'qulroq